Har sohadagi do'stlarning qizg'in madadi bilan taraqqiyotga yuzlangan yangi baxtiyor zargarchiligi tijorat ko'lamini yanada kengaytirib, davrga loyiqlashgan Ipak yo'li Oltin Zibzinat shaharchasini qurib chiqdi. Ipak yo'li Oltin Zibzinat shaharchasidagi zibzinat buyumlarining sobiq darajasi yuqori, nusxalari sarxil, ishonchlik bo'lib, kundagidek yangi fasollar keltiriladi. Go'zallikka tashna xonim-qizlarning ko'ngildagidek tanlashi Ipak yo'li Oltin Zibzinat shaharchasidagi sof va ko'rkam, bir-biridan esil zibzinat buyumlaridir. Ishonch, sifat va a'lo mulozimat Ipak yo'li Oltin Zibzinat shaharchasida. Jiranglar Niyazbek, jiranglar. O'shabek to'xtanglar. Dasqan degan nima Ömerbekdek sanmamdimanda. Dasqan degan molosulchilik, qo'g'in, tavus, go'sht degan har yo'g'an go'shtni soldi. To'xtasayping degan qalandarning o'tgan sağan dasqanni ko'rgansizlar? Jibir qilmanglar yalan to'shna. Dasturxonim bugünkidek bo'lsa mana. Bugungi dasturxon bekli katta bo'ldi mana. Go'sht degan har yo'g'an, mevchi degan hozir shahar o'zgandek. 6 pach go'sht elib oldim, 6 pach go'sht. Bo'ldi, o yalan to'shna jibir qilmay jiranglar bo'ldi Niyazbek. Ne çıkışlar? Kömey vatamsan Qasım. Mana Ömerbek'ninkinden ziyafetten qaytışımız mana. Bölüm olup da bölüm. Özüňi çok Qasım. Ben hiç tövenki meldi bir dostumla oğlundan toy olup diken şu yer saz çepbergini git barıma. Qasım, sen eli toy, eli meşrap, eli sorunda bravopanı götürüp sokildap uyan buyan juğurup putum talmandısın ha? Hem de kandak kılımız bir gel, sılına gallarını benim putumla bu dünya talmaydıgan kıp koyat diken. Qaysa sekretar. Bizning 5-chi oydagi Qadi Mehmet at 25 500 ma bag'man o'tib ko'ringlar deb yana kepti. Yani keptim kardeş. Assalomu alaykum dadijon. O Kadim Mehmet kilanı ya kilanı. Keptapsın Kadim Mehmet. Bizning ishlar qanday bo'ldi? Sıllar işini meslahat kılıp oturmaz. Baqaylanlar, bu maslahat qilyapmiz deyotgansizlar, qachon ish tugmaydigan maslahat bu? Kadim Mehmet, ben sıllar işinler küçük iş emez, 500 ma bağdan iş emez, şu rehberi kadrlık meslahat silip kılık açmaz. Manqaysa dadijon, shu xalqning degan gapi rost o'xshamanda. Mish dadijon kisib ish qilmaydi deydi. Ras kesmaydi ekanlar jimasizlar. Bakaysa Kadim Mehmet, ben kessem, ben kesip ben kaysam. Kis bulup ki ulap bulanmaya kalamam bir de benzin etkenme. Hayatlık sahnesi bizni har xil rollarga taqsim qilgan. Men manga ishongan, meni tushungan qadrdonlarimdan olgan yo'lliqni izlarimga agishadigan azizlarimga yetkazishni qaror qildim. Chunki u jasoratimizni urg'utadi. Aslimimizni uyg'otadi. G'ururimizni qo'zg'atib, yo'llarimizni yo'ritadi. Madaniyat risolamiz o'chmas, erlik salobitimiz yo'lliq kiyimdir. Ötken bazar kalma azar sitrattan hocama hoş ol bıraksınlar.
Ezan setip bağlanmış. Meni gepimni chirttinglar siz deyman. Hozir uloqsat ishimapti. Nurg'un ziyon tatib ketdim deyman Qosim aka men. Bo'lapti, yana bo'lib qoladi. Assalomu alaykum Qosim aka. O, kelinglar Qodim Mehmet. Assalomu alaykum. Ya keling. Ha, chiroyingni jiqsimdan turdi-ku. Gap qilmanglar. Biz inimiz bilan ikkimizning o'tiribdi miroz to'g'riliq kelmamdim qayshanlik adash. Voy, yana nim bo'ldi? Biz ukam men chiqalimi deydi. Ha? Men balning cho'g'agankim men chiqalimi deyman be o'tirib miroz yaqib qo'ymasmish ishni. Bu sizlar to'g'ri, siz cho'ng'oqatga siz jiqrab ilishinglar kerak. Ha, manda deb turinglar. Ana mirasa qilib qo'yasiz, sizlar to'g'ri sizlarga. Maqamda sashna deb qo'yamchi. Ma'qul. Qanday shulib ketdi. Assalomu alaykum Qosim aka. Voy, Shakirjon kela. Assalomu alaykum Qosim aka. Kela. Ha, kep qapifka. Voy Qosim aka, mush akam bilan miroz qabul qilmamda. Voy, yana nim bo'ldifka? Aka, men balning cho'ng bo'lgan ekan, mirozni men jiqrab olaman deydi. Men balning kichik men bo'lgan ekan, men jiqrab olatdim Qosim aka. To'g'ri, siz balni kichik olganki, mal dunyoni siz jiqrab tigidifkan deyman. Mushni bir o'zlarini bir miroz qilib qo'yim deb kelishyapti Qosim aka. Bo'ldi, men akalarga men deb qo'yapman. Siz balni kichik olganki, siz jiqrab kelishlar kerak. Siz xotirjam bo'lsin akalar deb qo'yajman. Ma'qul aka. Ya Qosim aka. Nimanda repetni chiqtirib noyaksay adash. Nim bo'ldi? Bayaqda akskasimi to'g'ri deyapti. Ma akskasimi buning to'g'ri deyapti. Manda bir adil gap qilmamsa. O'ylab baqsam sizlarmi to'g'ri? Hiç hoşlatmayız madem. Sayma belenke. O'tirishlar. O'tira. Aramal emas. Nima ishni yapadi shunda? Asaraq ishimiz qisqa qoldi deyim shu. Roz barhaq asosh vos bir topsa qolibdi. Nerede asa ish var hozir? Hozirmush issiqda o'momoqdan ta'sir yo'q jima. O'mini o'sak so'bog' saman tiqidigan ish var, u taqtas adish. Qonaqliq suv tutadigan ish suv tutmab taqtas. Ang ta'sir madika ishlamak bektas. Menga bekorchilik günah qildimi? Men mishu. Asosh vos bir topsa qolibdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'ya Qosim kamni so'rab bakmaydimi aka? Yo'q Qosim aka. Qosim aka to'xtanglar. Xo'sh. Ha, meni to'g'lab qilishlar. Deb bizga ben asaraq ishdim ishni ko'rsatmamsizlar. Asoyish qolmadi deyman hozir. Asaraq ish qilsa qoldi deyman. Ha, dunyoda bor-ku. Bu nasihat qilmoq oson, tuzatmak tez. Ikkinchisi ma aqasingda go'rli odamdan ish topmoq tez. Nima? Qandaqa ahvolinglar? Voy, salomat kelib oldingizmi? Siz qo'rqitib bulmoqni to'kilib ketdi mana. Qaraganda bulmoqning ko'ngil tuyga o'xshaydi. Nima? Oma qizimizga Oman sultonligidan asal qo'shilgan, xo'mi qo'shilgan, har xil meva-cheva ta'mlik, yana ko'rishning bulmoqlarini maqash keldi. Üstü o'zidan qaynoq suv quysa qilib bo'ldi. Bu bulmoq qizimizga yoqami? Xotirjam bo'linglar, albatta yoqadi, ha? Oman sultonligidan kirgizilgan Nida yurishlik bulmoqlari.
Qarı qoca beni bir şəhər ağa çıkıp ketdim la. Bunu da qarımka çıksa, başına çıksa. Toxtla qocam, toxtla. Mening sizlarga bagidek pul yo'q. Xo'sh. Sizlarga men bir hikmat gap qilib berman ekan. Qanday hikmat gap qilib berala? Sizlarga ishtirak boyolashning yo'lini deb berman ekan. Xar bo'lib quruq chirib ketsam, chirkitgan men qarımka qilib nim deb birlaqini ben anlab baqay. Qilib bilan bala ekanlar juma fukamsizlar. Qarımka ona 2 yil ulab qoldi, men taksiya da'vat qilib savoblikni ishini qilamas. Ha, bilan bala ekanlar fukam, bilan bala ekanlar. Qarımka demamliliqi ishtik boy bo'ladiganning gapini deymi da'vat qilib deb bermamla. Ben ay bardağa yak berib deb beray fukam. Voy ajab taqazzo qil. Hozir deb bersam mana bir mang'ach bir deb bersam bir anglag'ach mangsam bo'lmam da. Her ishdan yo'li va fukam men tushib deb beray sizlarga. Baqa rahmat fukam. Eliqi boyolashdan gapini deb bermamla. Unda bo'lsa fukam sizlar ishtirak boyola disir bor. Bundaki ko'ngilchilik qilib, mendek pul yo'q odamni ikkinchi ilib olmasiz juma.